Assalomu alaykum, aziz vatandosh aka ukalar, musofirda yurgan aziz vatandoshlarimiz. Moskva Toshkent прямой reys. Qozog'istonga ketadigan aka ukalar ham bemalol ekanimizga nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Qozog'istonga qayerga ketyapsiz, o'g'on? Chimkent. Shimkentmi? Yaxshimi, aka? Allohga san shukur, bolalarga rahmat. Hammasi joylashdi. Yaxshimi? 17 bola Qozog'istondan chiqyapti. 17 odam, a? Hammasi minyapti. Mana shu O'zbekiston avtobusi, aka? Ya, mana shu 003. Xudo xohlasa 7 kundan keyin 60 ta bola keladi. Oq yo'l, yigitlar. Bo'ldi, xo'p, mayli. Mana, aka ukalar, ideal holatda avtobusimiz. Mana bu ichki salonlarini ham ko'rsatib qo'yamiz, aka ukalar. Tanlovda adashmanglar. Shimkentga, Qozog'istonga, O'zbekistonda Qo'yliq ipodromiga yetib boradi, aka ukalar. Moskva Toshkent прямой reys, aka ukalar. Tanlovda adashmanglar. Самый главный без посредник, aka ukalar. Ideal holat, konditsionerlar ishlab, zaryadkalar ishlab yotir. Qozog'istonga ketadigan aka ukalar bemalol murojaat qilaverasizlar, aka ukalar. Toshkentga Qo'yliq ipodromiga прямой o'tadi, aka ukalar. Вообще ideal holatda avtobusimiz. Qalay, opa, yaxshimi avtobus? Yoqdimi? Чёткий mi? Bemalol murojaat qilaverasiz, aka ukalar. Чёткий avtobuslarimiz. Лайк, подписка bosishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.